Keyingi manzilimiz Eliqala tumanining Guldursun ovul fuqarolar yig'ini bo'ldi. Mana hozir ko'rib turganingizdek, biz Guldursun ovul fuqarolar yig'ini binosi oldida turibmiz. Mahalla raisi bilan, mahalla hokim yordamchisi bilan gaplashib ogohlantirgandik borishimizni va bugun ertalab ham telefon qildik, kelishimizni aytib. Keldik va kelganimizda bu yerda mahallada hech qanday mas'ul xodimlarni ko'rmadik. Aslini olganda mahallalarda bu kabi tasvirga olish ishlarini tashkil qilishdan maqsad aholining ish bilan bandlik darajasi o'rganish edi. Ammo ming afsuslar bo'lsinki, bu yerda na tashkil qilingan ishni, na ish tashkil qiluvchining o'zini uchratmadik. Telefon orqali mahalla mas'ullari bilan bog'langanimizda esa kimdir shaharga, kimdir kadastrga, yana kimdir qayergadir ish bilan chiqib ketganligini aytishdi. Rais yo'qmiz? Yo'q, nega keldingiz? Bir kez bari ya sekretar kez bari çanma. Modomiki hamma o'z tashvishi bilan band bo'lsa, unda mahalla tashvishini kim qilyapti ekan? Mana hozir ko'rib turganingizdek, raisni xonasiga kirdik, mahalla raisini. U ham bo'mbo'sh. Hokimlar do'stimiz, bu yerda hech kim yo'q. Bizni mana shu savollar o'ylantirdi ochig'i. Yo'q, biz hech kimni tanqid qilmoqchi emasmiz. Shunchaki borini boricha aytish va ko'rsatish vazifamiz. Soat 11:15, 10:15 daqiqa o'tganda keldik. Kelganimizda bu yerda hech kim yo'q edi. Va bino mahalla binosi oldida bir soatcha o'tirib turib, keyin telefon qilsak, hozir abet bo'ldi, abet vaqti hech kim yo'q dedi. Biz bu yerda kelib 1 soat, 1 yarim soat kutib o'tirdik ularni kelishini. Lekin hech kim kelmadi. Ko'rib turganingizdek, hozir mahallada hech kim yo'q, bo'mbo'sh, eshiklar ochiq. Aslini olganda mahalla xususida aytadigan gaplarimiz va beradigan savollarimiz ko'p edi. Ammo hozircha ularni ochiq qoldirdik.